vatanga muhabbat, burch degan narsani, eng katta tuyg'u mana shu sadoqat bilan vatanga xizmat qilishda bulardan hamma o'rnak olish kerak. Vatan uchun ko'ksim tog' qalqondir sha'nim, uni desa shamolday uchqur samanim. Bor bo'lsam chamanimdir, o'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdiri azal. Kim yurtidan yovliq qilsa, Mendirman o'sha. kim yurtiga sodiq tursa, Mendirman o'sha. kim yurtidan yovliq qilsa, Mendirman o'sha. Vatanni himoya qilish nafaqat harbiy xizmatchilarning, balki millati, tili va dinidan qat'iy nazar har bir O'zbekiston fuqarosining muqaddas burchidir. yurtiga sodiq tursa, Mendirman o'sha. 14 yanvar Vatan himoyachilar kuni bilan Avtomobil yo'llari ilmiy tadqiqot instituti jamoasi chin qalbdan tabriklaydi.